Yurt obodligi va xalq roziligi. Mamlakatimizda bu maqsadlar yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarning nechog'li muvaffaqiyatli kechishi eng avvalo ularning joylardagi ijrosiga mahalliy kengashlar deputatlarining har bir masalaga daxldorlik hissi bilan yondashishiga bog'liq. Parlament quyi palatasi vakillari Qashqadaryo viloyatida xalq deputatlari Mirishkor va Kasbi tuman kengashlari faoliyati bilan tanishib, yoshlar parlament a'zolari bilan suhbat uyushtirdilar. Tibbiyot va ta'lim muassasalarini ko'zdan kechirish jarayonida ayni shu masalalarga alohida e'tibor qaratishdi. Ta'kidlanganidek, yaqinda Oliy Majlis tomonidan xalq deputatlari mahalliy kengashlar faoliyatini yangi bosqichga ko'taradigan yana bir qonun qabul qilindi. Mazkur hujjat bilan endilikda mahalliy kengashlar huzurida doimiy asosda ishlaydigan kotibiyatlar tashkil etiladi. Bu kengash faoliyatini yangicha mazmunda tashkil etish samaradorlikni ta'minlash imkonini beradi. Mahalliy kengashlarning vakolatini oshirish, deputatlarning maqomini yanada yaxshilash, mustahkamlashga qaratilgan islohotlarimizni mazmun mohiyati, ahamiyati haqida munozaralar, savol-javoblar bo'lib o'tyapti. Kotibiyatlar ishini tashkil etish, ular uchun sharoitlar yaratish, deputatlarni zarur axborot va ma'lumotnomalar bilan qurollantirish bo'yicha ishlarimizni borishi, undan tashqari boshqaruv organlar rahbarlarining kengashlar huzuridagi hisobotlarini tashkil etish bo'yicha huquqiy mezonlarni ishlab chiqish bo'yicha takliflar muhokama etildi. Muloqotlar jarayonida ziyoli qatlam drayverlari bo'lgan o'qituvchilar va murabbiylar manfaatlarini mustahkamlash mezonlarini ishlab chiqish borasida ko'plab takliflar ham bildirildi. Tuman kengash deputatlari tomonidan bitta taklifni kiritgan bo'lardik. Maktab direktori lavozimiga 5 yil muddatga saylanishni taklif qilamiz. Bu bilan biz korrupsiyaning oldini olgan bo'lamiz. Yana maktablardagi ta'lim sifatining yaxshilanishida yangi bir ilg'or g'oyalar, tendensiyalarni ilgari surgan bo'lamiz. O'tkazilgan uchrashuvlarda koronavirus pandemiyasi oqibatlarini yumshatishga qaratilgan qonun hujjatlari bilan ko'zda tutilgan imtiyoz va yengilliklarni hayotga izchil tatbiq etish, hududlarda kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar tahlil qilindi. Deputatlarimiz har bitta jamiyatda olib boriladigan ishga ishtirok etishlari ta'minlandi. Biz prokuratura xodimlarini yoki sudyani yoki boshqa mansabdor shaxslarni hisobotlarini eshitayapmiz sessiyalarda. O'zimizni fikrimizni berayapmiz. Yo ishonchli yo ishonchsiz deb. Mahalliy kengash deputatlariga hozirgi pandemiya bilan bog'liq murakkab vaziyatdan kelib chiqib, vakillik organi faoliyatini saylovchilarga qulay shaklda tashkil etish, saylov okruglaridagi muammolarni onlayn aloqa orqali hal qilish, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarni qo'llab-quvvatlash va aholi muammolari bilan ishlashni yanada jonlantirish lozimligi alohida ta'kidlandi va tegishli tavsiyalar berildi. Qashqadaryolik faol yoshlar va yoshlar parlamenti a'zolarining parlament vakillari bilan muloqoti ham savol-javob va takliflarga boy bo'ldi. Ta'kidlash joizki, viloyatda aholining 31.5% yoki 1 milliondan ortig'ini yoshlar tashkil etadi. Uchrashuvda davlat boshqaruvi tizimida qarorlar qabul qilish jarayonlariga yoshlarning jalb etilishi katta ishonch va mas'uliyat ekanligi, buni oqlash va imkoniyatdan samarali foydalanish zarurligi alohida ta'kidlandi. Parlament vakillari, xalq deputatlari viloyat kengashi deputatlari xonasi, xususan kengash huzuridagi kotibiyat faoliyati uchun yaratilgan shart-sharoit va imkoniyatlar bilan ham yaqindan tanishdilar.